Bo'ldi-da endi. Ozgina bir irodali bo'lgin. Ozgina bir qo'lga olgin o'zingni. Ey birodar, ozgina bir irodali bo'l. Namozga ozgina iroda qilib qo'y. Alloh azza va jalla seni jannatga kiritaman deb turibdi. Kuniga 1 soatda bomdodga uyi yaqin, masjidga yaqin bo'lgan odam tahoratga 5 daqiqa, yo'lga 5 daqiqa, bomdodga ana boring 10 daqiqa, 20 daqiqa vaqt sarflaysiz. Uxlayotganda bomdodga bitta uyg'onadi. Shahvat yig'ishtiramiz deydi. Buyrug'i bajaramiz deydi. Nimaga bomdod haqida ko'p gapiramiz? Bomdodni joyiga qo'yib qo'ysa, boshqa namozlarni joyiga qo'yib qo'ya oladi banda. Nimaga? Chunki bomdod namozlarni xiroz deyishadi ota-bobolarimiz. Eng kuchlisi, chunki o'sha paytda uyqu bosayotgan bo'lasiz. Bunga haqiqiylar chiqib ketar ekanda bomdodga jamoatga. Uyda o'tkazmas ekan uni iymoni. Buyrug'i chiqarib yuborar ekan uydan. Orqasiga bir tepar ekanda bor chiqib ekan. Qalbdagi iymon.